savol. Imom xutba qilayotgan bo'lsa, masjidga yangi kelgan odam tahiyatul masjid namozini o'qisa bo'ladimi? Xo'p, juma namozida imom minbarda turib gapirib turganda, xutba qilayotganda kirgan odam bizning mazhabimiz bo'yicha o'tiradi, tahiyatul masjidni o'qimaydi. Bunga hadislardan dalillar bor. Hammasi demak, o'zini o'rnida shart qilingan. Ko'pchilik Rasul akram alayhisalatu vasallam bir odam kirganlarida minbardan turib sen tahiyyatul masjidni o'qidingmi deganlarida yo'q deganda tur o'qib ol deganlar, shuning uchun o'qish kerak deyishadi. Bu hadisni sharhini qaraydigan bo'lsak, o'sha odamni odamlarga ko'rsatib qo'yish kerakligidan aytganlar. Keyin boshqa rivoyatda aytiladi, u o'qib bo'lguncha o'zlari o'tirib turdilar, gapirmaydi deyiladi. Ana sharhlarni, hadisni ketidagi narsalarni bilishni nimasi shundan. Bizi mazhabimizda 3-4 ta hadis dalil qilingan. Xudo xolasa duo qilib tursanglar, muxtasari viqoyani kifoya degan bir sharhini qilganmiz. Oyat, hadis, sahobalarning gaplaridan dalillar bilan kelgan. Bu ham avvalgiga o'xshab 300ligu, lekin hajmi kattaroq. 300 2000. Ha, ana shunaqa katta, demak, sahifalik kitob. Shunda mana shu masalalar hammasi hujjati bilan, dalili bilan bor. Faqat sizlardan umidimiz, rajomiz, so'rovimiz ixlos bilan duoda bizni unutmasdan mana shu kitoblarni hammamiz vaqtida olib o'qishimizni so'rab duo qilib turinglar.